Aytib beraymi shuni? Opang! Qizini sikindiki biladi deydilar. Yomon, xorazmliklar yomon bo'larkan a qizlar a? E, yomon. Siz qayerdansiz? Men Andijondanman. Andijondan Asaka, Asakami? Xuddi shunaqa Asakadan. Andijonda qanaqa so'kadi? Andijonda mani o'rtoqlarim bor. Buyla deb so'kadi. Bilaman deydi. Осуждаю, unaqa gapirma, ey. Bizada opangni omma deydi. Yomonsiz va. Yana nima deydi? Yomon so'z, yomon so'z, lekin masalan hamma joylarni shevalari bo'ladi-yu. Hop. So'kinishlarni shevasi bo'ladi, gapirishlarni shevasi bo'ladi. Bizniki shundayda, masalan, andijonliklar vodiy tarafdagilar aya deyishadi-yu, ayani amiga siye demaydi-ku. Xorazmliklarni Xorazmliklar nima deydi? Opangni opang nomidan sikin deydilar. Yomon. Ko'pincha Hop. ko'pincha hozir qizingga deydi. Qizingga sikin deydi. Qizingni sikindiki deydi hozir. Пиздец. Qozon tovoqingdan sikiymi nima derdi? Qozon tovog'ini sikin, avo avo. Ota-bolang go'rmasalarni sikin degan ham bor.